Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Eni 3 metr, uzunligi 4,5 metrli zontigimiz mana. Original, заводской. Ustidagi tenti mana, e'tibor berishlari mumkin, juda ham qalin. E'tibor berishlari mumkin, hatto oralaridagi choklari ham ochilmagan. Nimaga? Chunki bu заводской eng qalin tent. Yomg'ir umuman o'tkazmaydi pastga. Oftobni bemalol to'sadi yozda. Bu zontigimizni ustki qismi. Mana keyin 6 qirrali. 1 2 1 2 3 1 2 3 6 qirralik. Oyog'i ham, mana yuqori qismi ham temirdan ishlangan zontik. Hozir yon tarafidan razmerini ham ko'rsatamiz. Uzunligi mana 4,5 metr. Ya'ni 3 ga 4,5. Ichlarini ham ko'rishlari mumkin, do'stlar. Temirdan. Keyin ustidagi tentini qizil rangligi ham bor. Ko'rishlari mumkin, aziz do'stlar. Bemalol aloqaga chiqib olasizlar. Manzilimiz Marg'ilon shahar, Kombinat bozorida joylashgan. Telefon raqamimiz 91 664 63 63 raqamga bemalol terishlari mumkin. O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Yetkazib berish xizmati pullik.